Mana men garajımda oturibman. Mana bu Lamborghini rusumidagi mashinani yaqinda oldim. Bu mashinani Gollywood tepaliklarida maroq bilan haydash mumkin, lekin moddiy narsalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radigan bir narsam bor. Bu bilimdir. Aslida men mana bu 7 ta kitob javonim borligidan ko'proq faxrlanaman. 2015-yilning 3-sentyabrida Tai Lopez o'zining mashhur Mana men garajimda nomli reklamasini chiqardi. Odamlar undan memlar yasashdi va u turli hazillarning nishoniga aylandi. Ey, nima deyapsan, yigit? Mana bu garajimda. Mana bu garajimda. Bu video YouTube'da tarqalib ketdi va hamma yoqni bu mening garajim, bu mening javonim, men bilimni ko'proq yaxshi ko'raman degan reklamalar bosib ketdi. Lekin ko'pchilik bir narsani bilmaydi. Tai Lopezning ushbu harakatlari internetdagi onlayn soxta guruhlarning paydo bo'lishi va tarqalishi uchun yo'l ochib berdi. Endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas. Kitoblar o'z uyingizga keladi. Asahi.uz sizning internet do'koningiz. Agar siz internetda pul mavzusiga aloqador mavzular bo'lmish, biznes, tadbirkorlik yoki shaxsiy rivojlanish haqida qidiruv bersangiz, juda ko'plab turli tuman videolar chiqib keladi. Lekin eng ko'p uchratadigan videongiz kamerani qo'liga olib, to'g'ridan-to'g'ri sizga qarab tekin darslarimga a'zo bo'linglar deydiganlarning videosi bo'ladi. Sizni tekin darsga taklif qilayapman. Tekin darslarimizdan o'rganib qoling. Men bugun tekin dars tashkillashtirdim. Yaqinda boshlanadigan tekin darslarimga a'zo bo'ling. Ular juda ham ko'p, ammo deyarli hammasi bir gapni qaytaradi. Odamlar e'tiboridan chetda qoladigan narsa shuki, avvaliga bu videolarning hech qanday zarari yo'q. Bo'lib tuyulishi mumkin, biroq bu odamlarning ko'pchiligi million dollarlab pul ishlayapti. Ularga yaqinda diqqat qiladigan bo'lsangiz, ularning ko'pchiligi e'tiqod yo mazhab shakliga aylanib, ergashuvchilar shakllantirganiga guvoh bo'lasiz. Dan Lok mazhabga aylanganmi yo'qmi? Faqat ha yoki yo'q deb javob bering. Ha. Ana shu paytda siz ular sizga hech narsani o'rgatmayotganligini tushunib yetasiz. Ularning asosiy maqsadi o'z mahsulotini sizdek iste'molchilarga o'tkazish. Ular sizning miyangizni shunday dasturlab qo'yishadiki, siz ularning har bir keyingi darslarini qoldirmay ko'rib borishim kerak ekan deb o'ylay boshlaysiz. Bu jarayon mobaynida esa siz yuzingizda kulgu va jilmayishni saqlab turgan holatda kredit kartangizni olasiz va ularga to'lay boshlaysiz. Bu ularni millioner, sizni esa qashshoq yoki qarzga botgan insonga aylantiradi. Xo'sh, ular buni qanday amalga oshirishni bilmoqchimisiz? Soxta gurularning tarqalishi. Ular onlayn darslardan qanday qilib millionlab pul ishlashadi? Birinchi qadam. Biron mavzuni tanlab oling. Qaysi mavzuda gapirish kishini o'ziga bog'liq. Menga buni uncha farqi yo'q. Bu xohlagan bir mavzu bo'lishi mumkin. Ancha-muncha mashhur mavzular. Kriptovalyuta mavzusi. Bitcoin haqida gaplashamiz. Yoki mahsulot yetkazib berish. Mahsulot yetkazib berishning yaxshi tomoni yangi ixtiro qilishga hojat yo'qligida. Yoki Amazon FBA. Amazon FBA'da mahsulot sotishning oson va tez usullari. Yoki consulting. Men consulting biznesimni hech vaqosiz boshlagan edim. Hozir esa yiliga 20 million dollardan pul ishlab topaman. Yoki ko'chmas mulk biznesi. Siz ko'chmas mulkka sarmoya kiritmoqchimisiz? Ishingiz joningizga tegdimi? Yoki savdo. Savdoda nimalar qilish lozim? Qaysi mavzuda bo'lishning ahamiyati yo'q. Ammo katta ehtimol bilan bu mavzular pul, sog'liq, munosabatlar kabi insonlar muhtoj bo'lgan va orzu qiladigan narsalarga aloqador bo'ladi. Siz aslida ishlamasdan turib ham pul ishlashingiz mumkin. Men dunyo bo'ylab 3000 dan ziyod insonlarga o'z ishlaridan bo'shab ketishlariga yordamlashdim. Men o'quvchilarim qanday qilib yosh bo'lishiga qaramay uydan turib kompyuter orqali pul ishlab topayotganini qadam-baqadam tushuntirmoqchiman. Jarayonning eng muhim qismi shu. Ikkinchi qadam. O'z darslaringizni tashkillashtiring. Gapirayotgan mavzuingizni o'zingiz tushunishingiz shart ham emas. Bironta mutaxassis yollab, ssenariy yozib berishni so'rashingiz va videoda uni ovozli qilib o'qib berishingiz mumkin. Ular MJ'ga murojaat qilishdi va bizga dars yaratishda yordam berasizmi deb so'rashdi. Nima uchunligini bilmayman, lekin menimcha o'zlari mavzuga tushunmas edi. Deylik, sizda ozgina tajriba bor va siz bilimingizni bo'lishasiz. Yoki kitobdan o'qiganlaringizni, hech bo'lmaganda Google'dagi ma'lumotlardan topganlaringizni videoda aytib berasiz, lekin buning hech qanday ahamiyati yo'q. Dars tarkibi nima ekanligini ahamiyatsiz.
asosiysi undan qanday qilib foyda qilishingizdir. 3-chi qadam marketing. Bu bosqichda gurular va pul ishlab topadiganlar o'rtasidagi tafovutni yaqqol sezish mumkin. Bularning hammasi marketingga bog'liq. Agar to'g'ri marketing shakllantira olmasangiz, unda darslaringizdan o'zingiz kutgandek foyda ko'ra olmaysiz. Sizning YouTube, Facebook, Instagram kabi ijtimoiy tarmoqlarda yosh va umidli odamlar xohlayotgan narsani reklama qilib sotishingiz mumkin. Keyingi aytmoqchi bo'lgan fikrimiz ana shunga bog'liq. Kishilarga darslaringizdan orzusini soting. Siz moliyaviy jihatdan erkin bo'la oladigan darajada pul to'plashingiz mumkin. Siz qisqa muddatda soatlarda va kunlarda ulkan miqdorda pul topa olishingiz mumkin. Maqtanasiz. Men o'quvchilarim har kuni uydan turib kompyuter orqali pul ishlab topishyapti. Moliyaviy erkinlik. Moliyaviy erkinlik deganimda nimani tasavvur qilasiz? Sohilnimi? Men 76 ta kishini ishdan bo'shab, moliyaviy erkin kishilarga aylanishga hissa qo'shdim. Men institut o'qiydigan pulsiz talaba edim. Keyin esa 60 kun ichida 86 ming dollar ishlab topdim. Pasiv daromad oqimi yaratishni istaysizmi? Dunyo bo'ylab sayohat qilish. Sayohat qilish ajoyib. Kollejda o'qish o'rniga onlayn pul ishlashni o'rgandim va chet ellarga sayohat qildim. Kanalimga a'zo bo'lsangiz, siz ham bunga erishasiz deyishadi. Tekin darslar, a'zo bo'ling. Mutlaqo tekin darslarimizga kiring. Bularning barchasi mana shu kitobda yoritilgan. Men sizga bu kitobni tekinga beraman. Bunday reklamalarning maqsadi odamlarni ilintirish. Bu reklamalar odamlarning o'y-fikrlari ichiga kirib, ularni hayratda qoldiradi. Odamlar bu kishi shuncha pul ishlayaptimi, shuncha o'quvchilari bormi, men ham shunday bo'la olamanmi deb o'ylay boshlaydi va albatta ularga ergasha boshlaydi. Ana shu yerda o'jalarni ovlashning keyingi bosqichini ko'rish mumkin. Mana shu bosqichda mijozlar yaratgan darslaringizga kirib ko'ra boshlashadi va tekin kitoblaringizni olib o'qishadi. Davomiylikni saqlashni unutmaslik kerak. Misol uchun vebinarlarni 1 soatdan 3 soatgacha bo'lgan muddatda olib borish kerak. Vebinar qancha uzoq bo'lsa, ular shuncha ko'p vaqtni siz bilan o'tkazishadi va sizga shuncha ko'p ishona boshlashadi. Natijada esa siz ularga qimmatroq narxda dars sotishingiz ehtimoli oshadi. Shuningdek, ularning diqqati bir joyda bo'lishini ta'minlang. Butun e'tibor sizga, vebinarga ayni daqiqalardagi jarayonga qaratilgan bo'lishi lozim. Ijtimoiy tarmoqlarni o'chiring, oilangizga meni hozircha chalg'itmang deng. Facebookni o'chiring, Netflixni yopib qo'ying, Instagramni o'chiring, kerak bo'lsa keyingi 60 daqiqa davomida telefoningizni yashirib qo'ying. Chunki ayni mana shu webinar minglab insonlarning hayotini o'zgartirgan va u sizning ham hayotingizni o'zgartirishga qodir. Hey, shoshilmang. James menda obunachilarga aytish uchun hech qanday ma'lumotning o'zi yo'q-ku. Ularga nimani ham o'rgatardim dersiz. Qo'ysangizchi, biz bu webinarlarda ularga hech narsa o'rgatmayapmiz. Bu webinarlarning asosiy maqsadi obunachilarni yanada ko'proq savol so'rashga va keyingi darslaringizni sotib olishga majburlashdir. Endi tushundingizmi? Ularga hayotiy voqealar, ta'sirchan hikoyalar aytib bering. Men ham sizlar kabi edim, kambag'al edim va hech qanday qobiliyatlarim yo'q edi deb ayting. Men hech qachon yaxshi baholarda o'qigan emasman. Mening darajam juda past deb o'ylardim. Qo'limdan keladigan yagona ish do'stlarim bilan ko'cha aylanish va ichimlik ichish edi. Yoshligimda men juda yolg'iz edim. Maktabda bironta do'stim yo'q edi. Meni bir necha bora do'pposlashgan. Ularga ishingizni yoqtirmaganingizni, barcha kabi robot bo'lib ishlash yoqmaganini ayting. Men har kuni 1 soat vaqtimni yo'lda ishga borish uchun sarflardim. Hisobchi vazifasida haftasiga 80 soat ishlar edim. Tushkunlikka tushib qolgan edim. Men o'zimni xuddi qamoqxona kamerasida o'tirganda his qilardim. Har daqiqa hayotdagi zavqni yo'qotib olayotganligimni tushunar edim. Siz ularni bir paytlar siz ham ularning ayni damdagi holatida bo'lganingizga ishontirishingiz lozim. YouTube reklamalari orqali bunday yordamga muhtoj ko'plab odamlarni ilintirish mumkin. Men oylar davomida uxlamasdim. Juda ko'p muvaffaqiyatsizliklarga duch kelardim. Bankrot bo'lganlar, yoshlar, boshni istaganlar va ishonuvchan sodda odamlar internetdagi darslarni kuzatish orqali maqsadlarimga yetishsam bo'ladi deb hisoblashadi. Mana shular eng yaxshi o'lja bo'la olishadi. Men shu holatimda qolib qolgan oila a'zolarimga o'xshab qolamanmi yoki bu tashlandiq makondan chiqib qolamanmi? Oldinda siz kutmagan narsalar bor, ba'zida voqealar rejangiz bo'yicha rivojlanmaydi. Agar ularning dunyo qarashini o'zgartirib o'zingizga moslamoqchi bo'lsangiz, yana bir narsani yodda saqlash kerak. Ularga pul serob ekanligini ayting. Pul hech qayerga qolmaydi. U kamyob emas. Siz ko'proq energiyangizni pul to'plashga emas, balki uni ko'paytirishga sarflashingiz kerak. Pul hech qayerga ketib qolmaydi. Hamma gap pulda emas, balki erkinlikda, oilangiz bilan ko'proq vaqt sarflay olishingizda. Ularga tashqarida juda ham ko'p
ko'p pul borligini ayting va ularga darslaringizni sotadigan paytingiz kelganda darsning qimmatligiga e'tibor qilishmaydi. Aksincha, u menga pul juda serob narsa ekanligini o'rgatgandi. Demak, men o'zimda ayni damda yo'q 2000 funt sterlingni bu dars uchun sarmoya sifatida ishlatsam bo'ladi. Axir pul hamma yoqda, uning o'zi aytganda bo'lishadi. Yana bir narsani unutmang. Obunachilarga mehnat qilishlari kerakligini o'qitiring. Mas'uliyatli bo'lishlari kerakligini tushuntiring. Faqatgina maqsad yo'lida o'zini bag'ishlagan va diqqat qilgan insonlar mehnat qilishga kuch va qobiliyat yetadigan insonlar natijaga erisha oladilar. Harakatchan insonlardan bo'ling. Hali ham meni kuzatayotgan bo'lsangiz, unda siz xuddi shunday insonsiz. Yer yuzidagi har qanday odam harakat qiladigan bo'lsa, Amazondan o'ziga ish topishi mumkin. Agar kimdir sizga boyib ketish oson deb aytsa, unda ularga ishonmang. Ular sizni aldab, sizdan foyda ko'rmoqchi. Boyish oson emas. Nafaqa yoshi yetgan insonlarning ko'pchiligi pul yetishmovchiligi tufayli nafaqaga chiqa olmaydilar. Ana shu usulni qo'llasangiz, ular sizning darslaringizni sotib olib, undan foydalanishgani hech qanday ish bermasa, ularning o'zini yaxshi mehnat qilmaganlikda ayblashingiz mumkin. Ular sizni ayblamaydi, balki ich-ichidan bu o'zimning xatoim deb aytishadi. Mana endi esa qisqa vaqtda foyda ko'rish qismiga yetib keldik. Darslaringizda oldin qatnashgan o'quvchilaringizni namuna qilib ko'rsating va mana bu o'quvchim bir oyda 100 ming dollar ishlab topdi deb maqtaning. Uning boyib ketishi uchun atigi bir yil yetdi xolos. Ikkita mijozdan 4 ming dollar ishlab topdim. Bir kun ichida 15 ming dollar. Bir hafta ichida 7800 dollar topish. Pulni osonlik bilan qo'lga kiritish mumkin deb gapiring. Osonlik bilan. Bu ishni boshlash uchun hech qanday tajriba, texnologiyaga oid bilimlar, dasturiy ta'minot yoki mahsulot talab qilinmaydi. Siz hech qachon agent bilan uchrashishingiz, uyni borib tomosha qilishingiz, bitimlar tuzishingiz shart bo'lmaydi. Mutaxassis bo'lishingizga, tavakkalchilikka qo'l urishingizga, xodimlar jamoangizga ega bo'lishga hojat yo'q. Yoshingiz nechida bo'lishdan, qayerda yashashingizdan, sharoitingiz qanday ekanligidan qat'iy nazar doimiy mablag' oqimini yarata olasiz. Umuman pul kerak bo'lmaydi, hech narsani kutishingizga hojat yo'q. Ularning barchasi 10-14 kun ichida sodir bo'ladi. Bu narsani ro'yxatingizga nusxalab qo'ying, shunchalik oson bu. Boyib ketishning tezkor usuli degan gapni qo'llamasligingizga ishonchingiz komil bo'lsin. Xohlagan narsa deyishingiz mumkin. Faqat shu gapni aytmang. Agar kimdir sizga boyib ketish oson deb aytadigan bo'lsa, bu naqd pulga mahsulotlar sotib olib, uni Amazonda pullash kabi oddiy va sodda narsa. Demak, ular sizga nimadir sotyapti yoki sizni aldayapti. Amazonda narsa sotish orqali passiv daromad manbayiga ega bo'ling. Ba'zida bu 30 kun atrofida. Boyib ketish oson emas. Shuning uchun nafaqa yoshi yetganlarning ko'pchiligi pul yetishmovchiligi tufayli nafaqaga chiqa olmaydilar. Mendan gasaman, men qattiq mehnat qilishni istamayman, ammo ko'p pul topishni xohlayman. Agar siz ham menga o'xshab dangasa bo'lsangiz va tezda pul topishni istasangiz, bu siz uchun ajoyib imkoniyat bo'ladi. To'xtang, obunachilarning ba'zilarida mantiqiy fikrlash ozgina bo'lsa-da saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Ular 2,5 ming funt sterlingga darsni sotib olish qimmatiga tushadi. Pulim yetmaydi deb o'ylayotgan bo'lishlari mumkin. Bu vaziyatda siz bir ish qilishingiz kerak bo'ladi. Bu ish tanqislik sharoitini tug'dirish. Agar qo'shimcha bonuslarga ega bo'lishni istasangiz, ayni damda qo'shilishingizga to'g'ri keladi. Agar o'ylab o'tiradigan bo'lsangiz, ulgurmay qolasiz. Bu bonuslar faqatgina qisqa muddat ichida ishlaydi va bonuslar kelajagi uchun ayni damda sarmoya kiritishga tayyor bo'lgan insonlarga atalgan. Bu bonuslardan vaqtida foydalanib qolinmasa, umrbodga kech bo'ladi. Faqatgina bugungi webinarni 1999 dollarga o'tkazib bermoqchiman. Siz ularga kredit kartalaridan foydalanib, pul tashlashlari mumkinligi va hokazolarini o'qitirasiz. Agar vaqtingiz, imkoniyatingiz va xohishingiz bo'lsa, biz sizlarga turli takliflarni bermoqchimiz. Endi siz PayPal kredit kartasidan pul o'tkazib, darslarga qatnasha boshlashingiz mumkin. Dars boshlash deyarli tekinga tushadi. Bugun esa tekin desak ham bo'ladi. To'rtinchi qadam. Daromad. Endi xotirjamlik bilan o'tirib olishingiz va shirindan shakar pullar oqib kelishini kuzatishingiz mumkin. Moliyaviy erkinlik deganda nimani tasavvur qilasiz? Sohil bo'yinimi? Siz ana uni ustida yotibsiz. Nima edi, ha? Arg'amchiqning ustida cho'zilib yotibsiz. Sevimli ichimligingiz qo'lingizda. Shuncha joyga kelib dasturimizni to'xtatib qo'yamizmi? Faqatgina dars sotishni ko'zlaganmiz deb o'ylamagandirsiz. Axir boshda aytdim-ku,
Maqsadimiz ularni mahsulotlarimiz asiriga aylantirib qo'yishdir. Hamma gap faqat darslarda emas. Dars sotish birinchi bosqich xolos. Narvonning tepasida ham boshqa bosqichlar bor. Keyingi bosqich ularga kuchli fikrlash dasturlarini sotish, oylik obuna 200 funt sterlingga yaqin bo'ladi. Keyin esa jonli efir tashkillashtirib 300 funt sterlingga pullang. Keyin esa yanada kattaroq va yaxshiroq dars tuzib 500 funt sterlingga soting. Shunda obunachilaringiz armiyasi shakllanadi. Ular sizni diniy rahnamo kabi ko'ra boshlashadi. Odamlar bu shunchaki dars, webinarlar deyishadi. Shunchaki 2000 dollarlik kurs, ko'pchilikda shu pul ham yo'q. Aytayotgan gaplarim menga hech qanday rohat bermaydi, uzr so'rayman. Shu sababli ham ko'rsatuv qilaman. 26 ming dollar. Hamma meni eshityaptimi? Eshityapsizlarmi? Jonli efirlaringizda ular o'zlarini tanlaganini his qilish uchun imkoniyat yarating. Ular o'zlarini rostdan ham nimagadir erishayotgan mashhur kishidek tasavvur qilishlariga qo'yib bering. Kerak bo'lsa ularga kostyum-shim kiyib kelishni ayting. Ularga hammasi yaxshi ketayotganligini, kelajakda muvaffaqiyatli bo'lishlarini ayting. Unutmang, rahnamoga ishonch kerak. Biz Dan Lokning dasturini sotib oldik. Oyiga 2000 dollar. Albatta, ularga haqiqatni aytmaysiz. Axir shuncha vaqtdan beri ularni avrab, ularga mahsulotimizni o'tkazyapmiz-ku. Shu uchun ham biz shunchalik boyib ketganmiz va obunachilarimiz orzu qilgan hayotda yashaymiz. Chunki biz ularga orzularini hamda bu aslida orzularga yetaklashga xizmat qilmaydigan darslarni sotdik. U minglab dollardan iborat muntazam daromad manbayini kashf etdi. U shundan so'ng faqat va faqat o'z imkoniyatlarini kengaytirish bilan shug'ullandi. Siz katta qasringizni hovlisida o'tirib, shampanski ichayotgan va mijozlarimning hech qaysisi nega ham shikoyat qilmas ekan deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Buning sababi bor. Biz ularga ularning o'zlari qiladigan harakatlari uchun javobgar ekanligini aytdik. Har bir sotib olgan kurslari, har bir muvaffaqiyatsiz yurishlari uchun ular o'zlarini mutlaqo javobgar deya his qilishadi. Ko'plab odamlar ishingizdan bo'shaganingiz o'zingizning aybingiz deyishadi. Lekin men xuddi shu ishni qilgan o'sha dasturdagi minglab, yuzlar odamlardan biriman xolos. Men biladigan hamma o'z ishidan bo'shadi. Menimcha, ular kelib buni aytishga uyalishadi. Juda ko'p odamlar uyalishadi. Shuning uchun ham kelib dastur ish bermaganini ayta olishmaydi. To'g'ri, hozir ham shu odamlar bizni tomosha qilib turgan bo'lishlari mumkin. Lekin baribir kelishmaydi. Ular kishi psixologiyasini kishilarning o'zlariga qarshi ishlatishadi. Ba'zi odamlar shunchalik nochor ahvolda bo'lishadiki, ularning bu kurslar yordam berishiga ishonishidan boshqa chorasi bo'lmaydi. Men biladigan kishilardan bittasi ancha qiynalib qolgan edi. U kredit kartasini ushbu firibgarlarga qo'shqo'llab tutqazdi va bu darslar ishlashi uchun duoda bo'laman deb aytdi. Ammo bo'lmadi. U muvaffaqiyatsizlikka uchradi. U shundoq polga sirg'alib tushdi va tinmay yig'ladi. Ko'ngilsizlikka uchragan boshqa bir yigit esa, agar hozir qalbimni shaytonga sotish imkoni bo'lsa, o'ylab netmay sotib yuborgan bo'lardim deb aytdi. Men xaslashyapsanmi dedim, u esa yo'q, jiddiy deb aytdi. To'g'ri, ularning ko'pchiligi qarzga botgan eski do'stlaridan madad kutmoqda. Siz bir paytlar salbiy do'stlaridan voz kechishni aytgan edingiz. Ularning ota-onasi bo'lsa, farzandim qanday diniy jamoaga qo'shilib qolgan deb o'ylaydi. Lekin nima qilibdi? Axir siz ularning orqasidan millionlab pul ishlab topdingiz-ku. Siz bemalol o'tirib olib, webinarlaringizni, kurslaringizni tomosha qilib o'tirishingiz mumkin. Xulosa. Aytishim kerak. Mening onlayn kurslarga hech qanday e'tirozim yo'q. Onlayn kurslar juda ajoyib narsa deb hisoblayman. Menga mana shu videoni qanday qilib tahrirlashni o'rgatgan ham shu onlayn kurslar bo'ladi. Men ular orqali marketing, shaxsiy moliya kabilar haqida ancha-muncha narsani o'rgandim. Ammo bu kurslar minglab dollar turmas edi. Ularning ko'pchiligi Udemy saytidagi kurslar edi. Men bu kurslarga sarflagan bo'lsam, umumiy hisobda 200 funt sterling puli sarflaganman. Bu kurslar menga orzu sotmoqchi bo'lmagan. Ular mening tezda boyib ketishimga va'da bermagan. Ularning aldoqchiligidan tashqari bu internetdagi gurular bilan bog'liq yana bir muammo shundaki, ular onlayn kurslarning qadrini tushirib yuborishyapti. Ular tufayli samarali onlayn ta'limning qadri yo'qolib boryapti. Keyingi safar shunaqa gurular yoki minglab dollarga kurs sotayotgan kishilarga duch kelsangiz, kursning sizga beradigan foydasi siz sarflaydigan pulga arzish-arzimasligini yaxshilab o'ylab ko'ring. Chunki katta ehtimol bilan u yerda aytiladigan fikrlarni siz kitoblardan topib olishingiz mumkin yoki shunchaki YouTube'dan qidirib ham topishingiz mumkin.
Ularning ko'pchiligi ham ma'lumotni YouTube'dan olgan bo'lishadi. Har doim hisobga olish kerak bo'lgan narsa shuki, ularning o'zi sizga o'rgatayotgan metodlardan foydalangan holda boylikka erishganmi yoki yo'qmi? Onlayn kurslarini sotayotganlarning ko'pchiligi hayotida shu kursdagi yo'l yo'riqlaridan foydalanib boyishmagan bo'lishadi. Agar onlayn soxta gurularning mahsulotiga duch kelib qoladigan bo'lsangiz, orqangizga qaramay qochib qoling. Ular o'z narxiga arzimaydi. Ularning ko'pchiligi shunchaki sizni o'zining doimiy iste'molchisiga aylantirishni ko'zlaydi va bu gaplarim jiddiy. Chunki siz ular uchun obunachilar orasidagi birgina raqamsiz xolos. Oxir-oqibat ularning bank hisobidagi bir raqamga aylanib qolasiz. Siz bu kabi onlayn gurularni hali juda ko'p marotaba uchratasiz. Shaxsiy fikrimcha, ularning ko'pchiligi uzoqqa bora olmaydi. Ularning ba'zilari haddan ziyod axloqsizga aylanishadi va odamlar ularning haqiqiy yuzini ko'rishadi deb o'ylayman. Fikrimcha tartib shakllanib ulguradi. Lekin o'zingizni o'ylang va birinchi navbatda ulardan uzoqda yuring. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat do'stlarim. Mening ismim James Jenny. Agar video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosing. Bu kanalimiz rivojlanishiga juda ham katta yordam beradi. Agar shu va bunga o'xshash boshqa videolarni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, menda hali juda ko'p videolar bor. Kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Bildirishnomalar tugmasini yoqib qo'ying. Agar videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, izohlarda fikringizni qoldiring. Men izohlarning barchasiga javob yozaman deb va'da beraman. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Peace, my friends. Ushbu video Nurli Media jamoasi tomonidan tayyorlangan.